O'zingga qarashing $500 turadi. Ha, dadasi, o'sha hali hech narsa emas, u boshlanishi ekan. E, jinnimisan? Ha. Men senga $500 pul olib kelishim uchun kamida 3 yilga qamalib ketishim kerak. Nimaga, voy dadasi? Qaydan olaman men senga $500 pulni? Iye. Bitta o'zingga qarashing $500 turadigan bo'lsa, qarama o'zingga, iye. Keyin meni ahvolimga kim qaraydi? Sen bitta o'zingga qaraganingdan keyin, iye. Menga вообще Bitta o'zimga qarayman deb azzoy badanimni kreditga tiqib yuborasan unaqada. Iye. Borib o'g'lingdan so'ra. Boshqalarni eri qayda olayotgan ekan? Men qaydan bilaman boshqalarni eri qayerda olayotganini, iye. Bor o'g'lingdan so'ra, mendan nima so'raysan? $500 o'ziga qara. Men aziz, nimaga boshqalar yuziga surganda men surmas ekanman? Ularni oldida Kim nima Deb yuziga o'tiraman. sursa, sen ham suraverasanmi kim nima yuziga sursa, iye. Dadasi, nima unaqa deysiz? O'zingga qara, o'zingga qara deb Iltimos sendan, o'zingga qarama, meni ahvolimga qara, iltimos sendan. Sharoitga qara.